Yurtimiz tabiati benihoya go'zal. Ona vatanimiz ajoyib maskanlar, qadamjolarga boy joy. Uning manzarasi betakror, havosi o'zgacha. Haqiqatan ham, jonajon O'zbekistonimizning tabiati g'oyatda rang-barangdir. Husnkor go'shalar har doim kishini o'ziga rom etib keladi. Siz ko'rib turgan mana bu ko'zni quvontirib, ko'ngillarga surur bag'ishlovchi ulkan, bir-biriga tutashib ketgan va go'yo tuganmasdek taassurot qoldiruvchi purvuqor tog'lar har qanday insonni o'ziga maftun etadi. Chotqol tog' tizmalari, Pop davlat o'rmon xo'jaligining Oqtov bo'limi. Ochig'i ungacha yetib borishning o'zi bo'lmaydi. Bepoyon adirlar, katta kichik tog'lar, o'nlab jilg'alar, zilol buloqlar osha ana shu maskanga yetib kelishning yashti bo'lakcha. Tog'u toshlarga urilib oqayotgan soylar ovozidan qalbingiz toshadi. Bu manzara sizga olam-olam savq bag'ishlaydi. Mana shunday osmonlarga tutashib ketgan ko'zilg'amas kengliklarda dasturxonimizga sifatli go'sht mahsulotlari yetkazib berayotgan 100 nafardan ortiq chorvadorlar yoz boshida chorvalari bilan kelib, mehnat qilib, cho'pon tayog'i ortidan qadr topishmoqda. Bu yer odamlar azal-azaldan chorvachilik bilan shug'ullanib oila tebratgan desak mubolag'a bo'lmaydi. Bepoyon yaylov, chorvabob quruq adirlar, ayniqsa mayda shoxli mollarni boqishda qulay joy sanaladi. O'rmon xo'jaligi davlat qo'mitasi tomonidan bugun chorvadorlarning halol mehnati e'tirof etildi. Tuman hokimligi qo'mita mas'ullari chorvadorlar huzurida bo'lishib seminar tashkil etdilar. Men yoshligimdan cho'pon bo'lib katta bo'lganman. Mana shu yerda tug'ilib, mana shu yerda katta bo'lganman. Yoshim 70 ga kirdi. Kamchiligim hech qanaqa, o'g'il qiz nevaralar hammasi sog' salomat, tinchlik, omonlikda. Men mana shu yurtim uchun tinch bo'lsa, men tinchman. Chorva qo'yim bor, qora molim bor, ot yilqilarim bor. Xuddi shunaqa chorvalar baqib tirichiligimiz shuning orqasida. Oqtovda eng oldi chorvadorlaridanman. Ishimdan, elimdan, yurtimdan bag'irlanaman. Xalqimizda, elimizda, yurtimizda chorvasini baqyapmiz. Elli yurti xalqimizga go'sht, sut yetkazib beryapman, yana yetkazib yana beraman. Shu Oqtov zonasida chorva hayvonlarini baqib, elda xizmatini qilib yuribmiz. Go'sht, sut mahsulotlari yetkazib berishga hissamizni qo'shyapmiz. Yaqin 60 ga kiryapmiz. 10 yoshimizda baqib, tog' sharoitida chorvachilikni pastni balandini juda yaxshi bilaman. Mana shu mehnatlarimni inobatga olib, mana shu tashakkurnoma berishdi. Hammasiga rahmat. Bundan keyin ham endi ishlarimizni davom etkizirib, mana shu shunchalik bizga ishonib bergandan keyin shuni oxlaymiz da, xudo xolasa. Mana qarang, hamma yer chiroyli. Ko'kmak. Mana shu Oqtov zonamizda endi ko'pchiliklar keladi. Mana bu Orishon bog'imiz bor, ziyorat joy. Elimizni to'plab har yili bir marta ko'pkari bo'ladi bugun. Mana shuni tashkillab, mana chiqaryapmiz. Mana shu ko'pkari xalqimizni kayfiyatini yaxshi ko'taradi. Biz xursandmiz, nahotda. 400-500 ta qo'y bor, 50-60 ta mol bor, otlar ham bor 3-4 ta. Mana shu xalqimizga go'sht mahsuloti, sut mahsuloti yetib berishga yordam qilyapmiz. Albatta, cho'ponlik mashaqqatini, uning mas'uliyatini qo'y boqqan biladi. Yozning saratoniyu, qishning qahratonida kun o'tun qo'y orqasidan ergashib yurishning o'zi bo'lmaydi. Qo'y sonini ko'paytiraman, nasilli qo'zi olaman degan cho'pon har bir qo'y qo'zi ahvolidan xabardor bo'lishi kerak. Prezidentimizning 2017 yil 16 martdagi chorvachilikda iqtisodiy islohotlarni chuqurlashtirishga doir qo'shimcha chora-tadbirlar to'g'risidagi qaroriga ko'ra, xo'jaliklarda chorva bosh sonini ko'paytirish, nasilchilik ishlarini yuqori darajaga ko'tarishga alohida e'tibor qaratilmoqda. Bunda albatta cho'pon cho'riqlarimizning ijtimoiy himoyasi, moddiy manfaatdorligi ham e'tibordan chetda emas. Qir adirlarda o'tlar serob, qo'y qo'zilar o'tdan to'ymoqda. Bu ham cho'ponning baxti. Atrofda qo'y qo'zilar suruvlarini uchratasiz. Cho'ponlar esa tayoqni yelkaga tashlab ularning ortidan xotirjam odimlamoqda. Shu yerda dadamlar, otamlar orqasidan chiqib shu yerda chorva boqib yurganmiz. O'rmon xo'jaligida tarafidan shu mehnatlarimiz taqdirlandi, rahmat ularga. Chorvachilik degan qiyinchiliklari bor. Yomg'ir chochinda, har qanday ob-havo sharoitiga qarab, masalan, chorvani boqishimiz kerak. Shunga intilyapmiz. 400 ta qo'yimiz bor. 200 ta qora mol bor. 5-6 otimiz bor, yilqichilik. Chorvalarimizni shu yaylovda boqib, to'roy foydalanamiz. Ko'pkari uloq bo'lyapti. Hamma viloyatlardan polvonlar kelgan, tadbirlardan xursandmiz biz. Mana seminarda bizga zarur ma'lumotlar berildi. Bugungi kunga kelib yurtimizda yaylovlar soni 21 million gektarni tashkil etmoqda. Ayni vaqtda o'rmon fondining o'zida 2 million 700 ming gektar yaylov mavjud. O'rmon xo'jaligi davlat qo'mitasiga qarashli Pop davlat o'rmon xo'jaligining o'zida 40 ming gektar yaylov maydonlari bor. Ta'kidlash lozimki, o'rmon fondiga qarashli yaylovlar bosqichma-bosqich yangi o'rmonlar barpo etish, ekotizimni yanada yaxshilash maqsadida
berilgan. Ayni vaqtda ularni saqlab qolish, mahsuldorligini oshirish, ozuqa bobligini ko'paytirish choralari ko'rilmoqda. Qolaversa, yaylovlarning degradatsiyaga uchrashining oldini olish ham asosiy masalalardan. Buning uchun chorva mollarini yaylov hududlarida tartibsiz emas, balki navbatlab boqish orqali yaylov mahsuldorligi oshirilmoqda. Xursandchilikda bugun chorvadorlar, kafellarimiz ola. Orman Xo'jalik Qo'mitasi tomonidan Oqto yaylovida seminar o'tkazildi. Chorvadorlar masalalari tinglandi. Biz bundan juda ham xursandmiz. Ko'pkari bo'lyapti. O'shanga xudo xolasa mana polvonlar bag'i Qirg'izistondan, bag'i Tojikistondan, respublikamizdan hamma viloyatdan polvonlarimiz kelgan. 25 yildan shog'i mana shu yerda chorva bilan shug'ullanaman. Oqtoning tashrif qog'ozi. Bu uning ko'llarida. Atrofda juda ko'p ko'llar bor. Masalan, mashhur Arashambuloq ko'li, Tulpor ko'l, Uzun ko'l, Yetim ko'l nomlari bilan ataluvchi ko'llar aytish lozimki, hudud mikroiqlimini belgilab beradi. Ular oppoq qorlar bilan qoplangan tog'lar bag'ridan o'ynab tushuvchi muzli jilg'alardan hosil bo'lgan. Arashambuloq esa boshqa ko'llardan farqli ravishda tog' qaridan sizib chiquvchi issiq suv bilan mashhur. Yurtdoshlarimiz o'ziga xos kimyoviy tarkibga ega buloq suvidan foydalanish uchun uzoq yo'l bosib bu yerga kelishadi. Aytishlaricha, uning tabiiy suvi xususan teri kasalliklariga shifo bo'ladi. Mana O'zbekiston Respublikasining hududida 45% yaylov hududlaridan iborat. Bu yaylovlar O'zbekistonda chorva mollarini asosiy oziqa bazasi hisoblanadi. Mana bugun biz turgan joy ham Namangan viloyatining Pop tumanidagi Oqtov massivida mahalliy davlat hokimiyatining organlarining qarorlariga asosan Pop o'rmon xo'jaligiga ajratib berildi. Mana bu yerlarda pastki qismlari asosiy bosqichma-bosqich o'rmon barpo qilib kelinadi. Qolgan qismida, tepa qismida asosan shu Farg'ona vodiysini, Toshkent viloyatini aholisini, tadbirkorlarni, fermer xo'jaliklarini, chorva mollarini o'tlatish uchun ishlatiladi. Degradatsiyaga uchramasligi uchun yaylovlarni mahsuldorligini oshirish maqsadida yaylov o'simliklarini ekib, yaylovni mahsuldorligini boyitish ishlari ham amalga oshirib kelinadi. Masalan, mana Orol dengizini qurigan tubida o'rmon xo'jaligi, favqulodda vaziyatlar vazirligi, qolaversa barcha viloyatlarda aholisi bilan birgalikda 1 million 700 ming gektar yerda cho'l o'rmonlari barpo qilindi. Shuningdek, 500 gektar yerda mana shu yaylovlarni boyitish bo'yicha Izen, Tereskin kabi qora buroq, daraxt buta o'simliklari ham ekildi. Buni natijasida mana shu Orolda qurigan tubiga boshqa qo'shni davlatlar tomonidan ham hayvonot dunyosi qaytish hollari hozir mana kuzatilyapti. Sabab o'sha o'simlik dunyosi ko'payishi hisobiga hayvonot dunyosi flora, fauna ko'payib, tabiat, ekologiya yaxshilanyapti. Hamda mana shu chorvachilikni rivojlantirish ishlari ham yuksak marralarga erishishga sharoit yaratilyapti. Hayvonot dunyosi, o'simlik dunyosi rivojlanib, chorvachilikni rivojlanishga ham sharoit yaratilyapti. Chorvadorlarni Oqtov massivida boqish mavsumini boshlash marosimida chorvadorlar ishtirokida seminar o'tkazildi. Bu yerda O'rmon xo'jaligi davlat qo'mitasi rahbariyati, mahalliy davlat hokimiyati organlari, Pop tuman hokimlari ishtirok etdi. Bu seminar asosan ochiq muloqot tarzida o'tdi. O'rmon xo'jaligi davlat qo'mitasini, Pop tuman hokimligini sovg'alari berildi chorvadorlarni rag'batlantirish maqsadida. Ko'pkari uloq marosimlari ham bugun tashkil etilib o'tkazilyapti. Bu kabi tadbirlar, seminar, mana rag'batlantirish, ko'pkari, uloq kabi musobaqalar chorvadorlarimizning kayfiyatiga yana ham bir kayfiyat berib, ishlarini ko'tarinki ruhda amalga oshirishga hissa qo'shadi, chunki bu tadbirga qo'shni viloyatlardan ham mehmonlar chavandozlar tashrif buyurgan. Pop davlat o'rmon xo'jaligi Oqtov bo'limi asosan yaylov zonalaridan iborat. Bular biz chorvadorlarga sharoit yaratib beryapmiz. Mana shu ularni chorvalarni rivojlantirish uchun
nima ishlar olib boramiz. Bu yerlarda asosan dorivor o'simliklardan dalachoy, bo'yimodaron, to'rayxonlar, kigvuti bor. O'rmon xo'jaligi qo'mitasi tomonidan yashil makon dasturi doirasida shu chorvadorlar bilan seminar o'tkazdik. Bular pastga tushayotganda mollarni to'qib chiqishda, olib tushishda shu ekilgan ko'chatlarni yig'masligini to'g'risida tushuntirish ishlari olib bo'ldi. Cho'ponlar uchun tashkil etilgan yirik uloq ko'pkari musobaqasi ularning kayfiyatini yanada ko'tardi. Musobaqa davrug'ini eshitgan mohir cho'pon chavandozlar respublikamizning turli hududlari, Surxondaryo, Qashqadaryo, Samarqand, Farg'ona viloyatlaridan yo'l yurib, yo'l yursalar ham mo'l yurib Oqtog' kengliklariga yetib kelishdi. Bir necha soat davom etgan qiziqarli o'yinlar barchaga birdek mansur bo'ldi. O'rmon xo'jaligi Davlat qo'mitasi tomonidan chorvadorlar huzurida o'tkazilgan bunday tadbirlar, seminarlar albatta cho'ponlarning ertangi ish samaradorligi yanada ortishini ta'minlaydi. Eng muhimi, ularni ruhan yuksaltiradi, kasbini e'zozlashga undaydi, qadrli kasb egalariga yangi kuch va quvvat beradi.